Singlim Yusufbek bor, tog'am, rahmat. Singlim bordi, uni yurmasimdan oldin turmushga beruvdim o'zim ishlab. Turmushga berdik, ikkita singil hozir. 2000-yil singlim bor, bitta shu qilyapti-da hozir, boshqa hech kim yo'q. Dadamlar borlar endi, ota-onam ajrashgan. Dadam bilan birgamiz biz. Dadamlar borlar endi, dadam ham ana ko'p yursalar hansirlab qoladilar, yurolmaydilar. Samarkand! Maşallah! Sinib jiyan. Voy qizim, yig'lamang. Yig'loq ekansizda. Siz yig'lar ekansizda. Qizim, xursand bo'lmaysiz. Yig'lamang. Kventsakam, спасибо. Yig'lamang. Ona qizim, yig'lamang. Xudo shifo bersin. Avvalambor Allohdan so'ragan inson ekansizlar. Shuncha minglab insonning ichidan qarang, rizqingiz ekan chiqdingiz. Rizqingiz ekan chiqdingiz. Do'stlar, haqiqiy haqdormi bu inson? Ha, xalqim, haqiqiy haqdormi bu inson? Katta raqamingizda ayting.